Şimdi davraga takip edemiz. Demek ular 1971 yıl 19 Mart'ta Namangan viloyati Chust tumanidagi Olmos qishlog'ida tug'ilgan. Toshkent Davlat Universitetining jurnalistika fakultetini tamomlagan. Osmondagi uy, najot, rido, devor kabi she'riy to'plamlari nashr etilgan. Svetayeva Anna Ahmatovaning ayrim she'rlarini o'zbek tiliga mahorat bilan tarjima qilgan. Shuhrat medali bilan taqdirlangan. Bir kuni sog' bir kun esa xastadirman. Bir kuni bog, bir kun cho'lu dashtadirman. Men sizlarni bilmadim ammo o'zim bir kun tog, bir kun yerdan pastadirman. Ushbu she'rlarning muallif haqida gap ketadi. Yaqinda Milliy teatrda Tog'lardek baland bo'l degan spektaklni premyerasi bo'ldi. Bularni turmush o'rtoqlari o'yladi. Özleri keliş gerek edi. Yine içip kaldı. Bunların özü ise sefer daha hazır. Şunun için Şevket Canlı devrege takip etmemiz kabul kılıp yetkizediler. Özbek tili şiiriyetinin cazibesini cehange terennüm yetiştiği muvaffakatları için Baku, Türkiye, mana Tayland, birkaç şehirlerde ana şu faaliyetini amelge aşırdılar. Hasiyet Khan İslam Aliyev'de Rustamova'ya takdim etiladi. Şevket Can merhamet kiles. Bunu elbette Özbekistan Oliy Majlisi deputati Rasul Xidraliyevich Kusherbayev sizga topshiradilar. Marhamat. Sizlarning nomingizdan aytib fikr yetkazib qo'yasiz. Rahmat. Şevketcan merhamet. Assalamu aleyküm. Aziz ustozlar, akalar, opalar, aziz vatandaşlar, yurttaşlar. Barchalarga bugünkü Özbek tilimizin bayramı, tantanası muborak bo'lsin. Barchalarni chin yurakdan tabriklaymiz. Xosiyat opa Rustamova bilasizlar, Özbek xalqining sevimli shoirasi. Kitob dunyosi adabiy badiy gazetamizning bosh muharriri men Shavkat Odiljonman, kishiga o'rinbosar bo'lib ishlayman. Bugungi kunda ayni paytda o'zlari Ozarbayjon Respublikasida safarda yuribdilar. Kela olmaganliklari uchun uzr so'ravordilar va barchalarni bayram bilan muborakbod etdilar. Bitta gapni aytamizki, gazetamiz nomidan, Xosiyat opamning nomidan har qanday millatni, har qanday xalqni tili o'zi uchun büyük bo'ladi. Bugun tilini qadrlamagan, bugun ona tilini mukammal bilmagan odamning buguni ertaga tarixga aylana olmaydi. Biz hammamiz bugunimiz ertaga yaxshi tarix bo'lib qolishi uchun harakat qilishimiz kerak. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat Shavkatjon, sog' bo'ling, rahmat. Rahmat. Endi hali shunday kelib bir shoshilinch ketib qoldilar. Yani administrasiya chaqirgani uchun bormasliklari mumkin emas edi. Inson huquqlari bo'yicha milliy markaz raisi, Oliy Majlis Qonunchilik palatasining demokratik institutlar, nodavlat tashkilotlar va fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlari qo'mitasi raisi va ayni paytda yaqinda ular xalqaro parlamentlar aro ijroiya komitetining a'zosi bo'lib saylangani bilan albatta qutlaymiz. Bu nominatsiya g'olibi nominatsiyani e'lon qilamiz. Jahonning nufuzli anjumanlarda O'zbekiston va o'zbek tili shuhratini yoyish, ona tilidagi asarlari bilan xalqaro hamkorlikni mustahkamlashga qo'shayotgan beqiyos hissasi uchun nominatsiyasi g'olibi Akmal Xolmatovich Saidov taqdirlanadi. Farhodjon she'rda bo'lsa, Farhod Polovona Shaidboyevga topshirishimiz mumkin. Yetkizamiz. Xo'p, endi esa oxirida 21 oktyabr kuni prezidentimiz aynan til bilan bog'liq holda ma'ruza qiladilar. Bu biz uchun doim zarur bo'lgan qo'llanma. Hali aytganimdek, hayotga yo'llanma, taraqqiyotga qo'llanma bo'lishi aniq. Ana shuning uchun prezident nutqlari bilan ishlash barobarida hozir kela olmadilar. Albatta, biz ularga yetkazamiz. Bu navbatdagi nominatsiya g'olibi
O'zbek tili rasmiy nutq madaniyatini yuksaltirishga qo'shayotgan fidokorona xizmatlari uchun O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining a'zosi, prezident maslahatchisi, speechwriter xizmati rahbari Xayriddin Madriddinovich Sultonov taqdirlanadi. Albatta, tadbir nihoyasiga yetgan bilan til degan tushuncha diliga tushadi. Til, dil bu bir-biri bilan bog'langan, bir-birini. Hali e'tirof ham etildi, mana nominatsiya g'oliblari ham gapirdi. Til nihoyatda bizni borligimiz ekan. Shuning uchun fuqarolik burchini anglagan, vatan taqdiriga, yurt qismatiga daxldorlik tuyg'usi bilan yashaydigan har bir inson albatta davlat tili haqidagi qonun va 30 yil to'lishi munosabati bilan prezidentimiz tomonidan chiqarilgan qarorga, qabul qilingan qarorga befarq bo'lmaydi. Boshqacha aytsak, kim tiliga befarq, demak u insult, infarq bo'ladi. Endi aytmoqchiman, kelinglar, bugungi tashrif uchun va bugun xizmatda bo'lgan aniqrog'i hamkorlarimizni men yana bir bor eslataman. Respublika mahalla kengashi, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi, jurnalistlar ijodiy uyushmasi, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi, iste'molchilar huquqlarini himoya qilish federatsiyasi va notiqlik san'ati akademiyasi o'zimizni tashkilotni hamkorligidan men mamnunman va hamkorlarimizga o'zimizni minnatdorchilik bildiraman. Bu yerga o'z vaqtlarini ayamasdan kelib, mana O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zolariga va O'zbekiston Respublikasi demak qonunchilik palatasi deputatlariga samimiy minnatdorlikni bildiraman. Barcha-barchaga mahalla oqsoqollari o'tirishibdi, ularga samimiy dil izhorimni bildiraman va ayni paytda bugun tadbirda mana Dilshodaxon juda chiroyli qilib boshlab berdilar, biz davom ettirdik. Bugungi tadbir ko'ngildagidek bo'ldi. Dilshodaxon, yakuniy so'z o'zingizdanmi? Marhamat. Hurmatli tadbir qatnashchilari, hammalaringizga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz, sababi mana Rahimboy aka juda ham mazmunli bo'ldi tadbirimiz. Ayniqsa mana juda ham bir shu tilimizni rivojiga munosib hissa qo'shayotgan mana shu mukofotlarga munosib bo'lgan hurmatli mehmonlarimiz, mana Sodatxon shu bilan birga juda ham bir loyiq insonlar mukofotlandilar. Albatta bundan buyon ham ular mana shu tilda rivojiga, jamiyatda rivojiga o'zlarini munosib hissalarini qo'shishadi. Albatta juda ham to'g'ri e'tirof etildi. Bu yerda mana mahallani faollari o'tirishibdi. Muhtaram yurtboshimiz aytadilar, mahalla tinchlik, osoyishtalik, mehr-oqibat, tarbiya maskani bo'lish kerak deyishadi. Haqiqatda mana bugungi shu o'zbek tilini e'zozlash, qadrlash, uni mazmuni, mohiyati bizi jamiyatimizni ma'naviy taraqqiyotidagi, ma'rifiy taraqqiyotidagi, ijtimoiy taraqqiyotidagi o'rni haqidagi fikrlar. Ayniqsa Rahimboy aka sizni shu muloqot madaniyati to'g'risidagi fikrlaringiz, boshqa mehmonlarimiz ham tavsiyalari albatta mana mahalla faollari uchun hamisha amaliyotda foydali bo'ladi va bu kabi tadbirlar o'ylaymizki, biz doimiy bo'lishini tarafdorimiz. Ana shu olimlar ishtirokida, ijodkorlar ishtirokida, san'atkorlar ishtirokida, boshqa mahallalarda ham doimiy bo'lishini tarafdorimiz. Va bu tadbirlarni mana shunday yuqori saviyada o'tkazilishida albatta sizlar kabi olimlarni, ijodkorlarni mana bugungi ishtirok etayotgan bu yerdagi mana senatorlar, qonunchilik palatasi deputatlari, jurnalistlarimizni albatta imkoniyatlariga, salohiyatlariga tayanamiz. Hammalaringa sog'liq tilaymiz, salomatlik tilaymiz, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Barchamiz O'zbekistonni tinchligiga, taraqqiyotiga hissa qo'shishdan charchamaylik. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Rahmat. Dilshodaxon, tashkilotchi sifatida Saodatxonga minnatdorchilik bildiramiz, sheriklarga minnatdorchilik. Eng muhimi Shavkat Sardarov Javlonov rahbarligidagi shu tashkilotni samimiyligi meni yoqtirdi. Va shaxsan samimiy minnatdorchiligimni mana teleradio kompaniyani kelishi, hammasiga xizmatini qo'shgan inson boshliq o'rinbosari, rahbar o'rinbosari Botir Rahmatovich Parpiyevga samimiy minnatdorchilik bildiraman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.